Yana tong otdi. Yana bir kun boshlandi. Oyna oldiga kelib, o'zingizga qarashingiz bilan tanangizdagi ortiqcha vazn sizni stressga sola boshlaydi. Qorningizdagi, belingizdagi yog'lar sababli kiyimlarni chiroyli turmasligi yetmaganidek, turmush o'rtog'ingiz oldida uyalishingizga ham sabab bo'lishi sizni oxirgi paytlarda qiynab yuboryapti. Men ozishim kerak deb diyetda ham qildingiz, dori ham ichdingiz, sportga ham bordingiz, lekin natija bo'lmadi. Ozishga bo'lgan motivatsiyangiz kundan kunga so'lib bordi. Natijada dangasalik, energiya yetishmovchiligi va charchoq ham kun davomida hamrohingizga aylandi. Bilaman, qachondir ichingizdan shu gaplar aniq o'tgan. Men qachon o'zimga qaytaman? Hamma havas qiladigan nozik, ingichka bellarga, ideal vaznlarga ega bo'lib, yana yengillikni his qilarmikinman? Muslimam, ushbu videoni ko'rar ekansiz, men sizni ishontirib ayta olamanki, oz qoldi. Juda ham oz qoldi. Sizni eng katta muammoingiz bu vazn emas, balki ishonchsizlik, dangasalik va kechiktirishdir. Shuncha paytgacha ozishni ortga surdingiz, nima bo'ldi? Natijada stress oldingiz, semirdingiz, yana stress oldingiz, semirdingiz. Natijangiz esa semizlik va har xil kasalliklar bo'ldi. Ha, aynan mana shu yoshingizda. Endi xavotir olmang. Bu kabi holat shaxsan o'zimning va 10 ming o'quvchilarimning boshidan o'tgan. Hozir sizdan qanday hislar o'tayotganini juda yaxshi bilaman va shuning uchun sizga o'zim va o'quvchilarimni natijaga olib chiqqan yo'lni ko'rsatmoqchiman. Bu yo'lni esa 8 yil davomida 10 ming o'quvchim bosib o'tib natijaga chiqishgan. Meni ishonch bilan tinglang, chunki men bu yo'lni bosib o'tganman. Alloh izni bilan men sizga yordam bera olaman. Sizni bu vaziyatdan olib chiqaman. Faqat sizdan menga bitta narsa kerak. Bu qaroringiz. Bu qaror sizga o'zingizni majburlab emas, sevib o'zgartirishga. Na diyetda, na dori ichish, na soatlab sport zaliga bormasdan ozishingizga yordam beradi. Buning uchun oldimizda turgan 3 kunlik master klassimizda qatnashing. Bu 3 kunda o'rtacha 2-3 soatdan dars o'tamiz. Bu darslarda sizga o'zim qanday qilib 63 kilogacha ozganim va bu vaznni qanday qilib ushlab yurganimni, ruhiyatimizni, tanamizni qanday qilib tozalashni, buning ortidan esa hayotingizdagi pul, farzandingiz bilan munosabatlar yaxshilanishini o'rgataman. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, bu ilmlarni mutlaqo bepulga olishingiz mumkin. Ozish uchun qaror bergan bo'lsangiz, siz bilan master klassda ko'rishamiz.